Öpken küşüp kaladı, hazır suyakti kıldım ha? Duma buldum o dadası, 3 000 so'm verin şunu roman çap çıkay. Ya mayda pulum yok, dolarım var. Bazarga buraya hazır şıraçılarda maydala veremem, onlar da pul köp bulan. Bunca taraşasız ya, 3 000 so'm nişat koyanı kaydı veremem. Vereyim bir yakka. Kami bittiyken de bu çıkır çekti. Vaaav! Şpilke tufliyle 95 bin? 95 bin? Bula prankla yaptı yok. Bu sopukla 169 bin. 49 bin ya lofer. 49 bin? Şimdi bir yakın lob bop gitti yok. Çek çıralesim kaçana var ya. 129 bin. Başka cöyde 400 bin. İki de alamak. Ya Rostan'a mınca arzu ne? Zoğutuğa çıkıp kaldık mı değil mi? Minem bitti o sen mi ki? Çiğası sopuklar 125 bin. Chelsea futbol komandamas mı da sapak bo'lib ketdimi? 125 ming? Nima bo'ldi? Maktabda o'qimaganlar biznes qilyapti deyman, bular minusda lekin. Voy, bu tishchalar qaranglar, detski 110 mingdan. Bizlar oyoqlarni to'p deb tirnoqlar qo'parib yubor ekanmiz, ey. Uy, 1 yoshli, 1.5 yoshli bolalarga ham bo'ladigan qo'ng'iroqchidek krasovkachalar bormi? Bundaychi ham bolalar beshikda yotmaymi, ey? Smile Kids magazinda hamma narsa bor ekan, ey. Balani o'qini biladi bu biznesmen. Jordan krasovkachilar 26 31 gacha razmir bor. Hamma ranglarni sib ketgan narxda. Ey, Xitoyda arzon bo'ladi dedi. Akalar Xitoyda varvaragin chiqar, sindirib yubordi-ku. Ki oyoq kiyimlari ham bor ekan, 60 ming muncha arzon. Toyirjonga bitta olaman. Ey, madaming necha? Detski olarak yanalar 80 mingdan. Ey, detski kitachilar 80 mingdan mı? İşsiz bolaligim. Jirtiq kelish kiyib o'tkazibdi. Podrostkovoy razmerdagilari ham bor ekan. 140 ming skidka narxda olamiz. Opasi darob qorasi 100 dollar bo'ldi. Mana. Bu yil sabot ochilgan yangi Loroshoy stakani bilasizmi? Kit stakani. Lokatsiyasi ham zo'r. Yil sabot 5-chi kvartal shunda Shifonur klinikasining ro'y parasida. E, vabshe zo'r joy ekan borki. Sizda shuni ber. Ayshat vorni bo'lmasini. Toplabsan. Yer. Voy, ro'mol chesimdan chiqdi. 3 ming so'm bering shunda yopib chiqay. 3 ming so'm. Tur, qara. Meni muxlisim. Meniki ko'p. Meni muxlisim. Meniki ko'p. Nirovga o'ynama, bir yerga javob tashlama. Meni muxlisim. Meniki ko'p baribir. Bo'pti, davom, bunday qilamiz masa. Qara, agar meni muxlislarim ko'p bo'lsa, meni muxlislarim like bosadi, mana. Akalar, opalar, singillar o'zim jaydarlarim, davom. Like bor, yorib tashlangizlar. Sizning muxlislaringiz ko'p bo'lsa bor-ku, podpiska bosadi. Ashundan bilib olamiz. Sizning muxlisingiz ko'pmi? Meni muxlisim ko'pmi? Mana, meni muxlislarim, akalar, opalar, singillar o'zimni qadrdonlarim. Ey, like bor-ku, yorib, aralagin chiqarib yuboringlar shu yerda. To'xtanglar, podpiska bosinglar, podpiskani mana shu yorib tashlanglar, meniki ko'pligini isbotlaylik. Bo'ldi, ko'ramiz. Bir haftadan keyin ko'ramiz, video qani podpisatsiya ko'p bo'lamiga, shu videodan keyin like statistikasi abzadini ko'rib ko'rsatamiz. Videoda gapiramiz, bo'ldimi? Men yutganini, ha. Men yutaman 100%. Men yutaman. Turja qo'y.